Shakespeare aytgandek ki bu hayot katta bir sahna. Unda hammaning o'ziga yarasha roli bor. Ayol bu xilqat bir vaqtning o'zida 10-15 ta rolni barobar ijro eta oladi. Biroq sog'lig'iga kelganda esa barcha ishlarni keyinga qoldiradi. Uning nazdida unga muhtoj, undan da azizroq insonlar bor. Ayol bilan olam munavvar deyiladi. Shu olamni munavvar qilib turgan ayol bu o'sha oiladagi mehribon ona, sevimli turmush o'rtoq, bir tashkilotning rahbari yoki xodimi. Shu bilan birga shu ayol har doim oilani o'ylaydi, farzandlarini o'ylaydi, oilasining tinchligini, barqarorligini o'ylaydi. Lekin nimagadir shu vaqt o'ziga qolganda negadir har doim yetmay qoladi. Ko'krak bez saratoni O'zbekiston ayollari uchraydigan saratonning boshqa turlari ichida birinchi o'rinda turadi. Nafaqat O'zbekistonda, balki bu kasallik butun dunyoda avj olmoqda. Bugun Hayot uchun ko'krak bez saratoniga qarshi milliy uyushmasi navbatdagi qadamni qo'ydi. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Xondaylik qishlog'iga tashrif buyurgan uyushma a'zolari 200 dan ortiq ayollarga beminnat xizmat qildi. Xonbaliq qishlog'ida 6000 ga yaqin aholi dehqonchilik hamda bog'dorchilik bilan kundalik hayot tarzini kechirib kelmoqda. Bu yerda 1200 ta xonadonga beminnat xizmat qilib kelayotgan qishloq vrachlik punkti mavjud. Faqatgina bir nafar feldsher laborant hamda hamshiralar bilan faoliyat olib borayotgan tibbiyot muassasasi 200 ga yaqin ayolni bir joyga to'pladi. Boisi ayollar kengashi respublika jamoat birlashmasi hamda Hayot uchun ko'krak bez saratoniga qarshi milliy uyushmasi tomonidan tashkil etilgan maxsus ko'rik bo'ldi. Ma'lumki, ko'krak bezi saratoniga uchragan ayollarga erta tashxis qo'yish 2009-yilda tashkillashtirildi. Avvaliga biz viloyatlarda faoliyat yuritdik, endi esa qamrov kengaydi. Bugungi kunga qadar Xorazm va Surxondaryoda bo'ldik. Uchinchi hududimiz esa Toshkent viloyatiga to'g'ri keldi. Biz qishloqlarga tashrif buyurib, bizga muhtoj bo'lganlarga ko'mak bersak, bundan faqatgina xursandmiz. Vrach-onkolog, onkoginekolog, UZI shifokori hamda ruhshunos. Guruh kichik, biroq ularning foydasi umid istab kelgan ayollarga bir olamdek tuyuldi. Men ham hozir kirib chiqdim butga. Natijalarim yaxshi. Men xohlardimki, hamma ayollar kelib ko'rinib, doim sog'lom bo'lishni xohladim. Yana qanaqa shifoxonaga kelsin xohlaysiz, qishloq qanchalik punktiga? Botka, botka detskiy vrachlar, ginekologlar kelishni xohladim. Qishloq vrachlik punktiga tashrif buyurganlarni ko'zdan kechirsangiz, turli yoshdagi ayollarni ko'rishingiz mumkin. Aksariyati esa maktabning yuqori sinf o'quvchilari. Balki ularni jiddiy muammolar bezovta qilmas, biroq qishloqqa shifokorlar tashrif buyurganini eshitgan qizlar yana bir bora ko'rikdan o'tishga kelganliklari o'z salomatliklariga bo'lgan e'tibordan darakdir. Bedavo kasallikda o'zi yo'q. Xitoylik olimlarning aytishlari bo'yicha bedavo odamlar bor. Har bir kasallikni tuzatish mumkin. Eng muhimi shu tuzalishga qadam qo'ygan, hayotda ma'lum bir maqsadlari bor bo'lgan insonlar ichki olamiga nazar solishni o'rganishi kerak. Men bu hayotda qaysi xayollarim bilan, qaysi o'ylarim bilan shu kasallikka chalindim. Endi bu yog'iga qanaqa qilib yashashim kerak? Eng muhimi, agar hayotga intilib yashashsa va shu kasallik bor, shu tashxisi bilan yashayotgan ayollarimizga aytmoqchimanki, albatta tuzalasiz. Hayot uchun ko'krak bez saratoniga qarshi milliy uyushmasi bu yil asosiy diqqatini qishloq vrachlik punktlariga qaratdi. Uy ro'zg'or ishlarini atigi bir soatgagina chetga surgan ayollarni tibbiy ko'rikdan o'tkazgan shifokorlar barvaqt qilingan tashxis eng yaxshi himoya vositasi ekanligini ta'kidlashmoqda. Tekshiruvdan o'tgan ayollarning ko'p qismi sog'lom. Ro'yxatda ko'krak bezi saratoni bilan kasallangan ayollarni uchratmadim. Maxsus tibbiy ko'rik yakunida bemorlarga mustaqil tekshiruv uchun qo'llanmalar tarqatildi.